Navbatdagi mavzumuz ham yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish uchun yaratilgan sharoitlar haqida. Bu borada Sirdaryoda amaliy ishlar qilinmoqda. Jumladan 5 tashabbus olimpiadasi g'oliblariga maydonchalar tuhfa qilindi. Jarayon tafsilotlari hozirgi lavhamizdan o'rin olgan. 5 tashabbus olimpiadasi bugun Sirdaryoda ham ommaviy harakatga aylandi. Olimpiadaning birinchi mavsumida hudud yoshlari faol ishtirok etib, respublika bosqichida ham sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritishdi. Musobaqa nizomiga ko'ra g'olib va sovrindor jamoalarning mahallalariga sport maydonchalari qurib berilishi ko'zda tutilgan bo'lib, ayni kunlarda birinchi mavsum peshqadamlari navbatma-navbat zamonaviy sport maydonchalariga ega bo'lishmoqda. Ular orasida bayotlik yoshlar ham bor. Mana shu maydonchaning qurilishi nafaqat yoshlarga, balki mana shu mahallamizda yashovchi har bir fuqaroga katta foydasi tegyapti. Ular ertalabdan kechgacha mana shu maydonchada o'zlarini sog'liklarini tiklash uchun kelib shug'ullanib, mana shu yerda sport mashqlarini bajarib kelishmoqda. Qo'lga kiritilgan g'alabalarda Nurchilar shahri Shirinlik o'g'il-qizlarining ham ulushi katta bo'ldi. Nurobod mahallasi yoshlari ham yaqinda yangi street workout maydonchasiga ega bo'ldilar. O'zbekiston Respublikasi Sportni rivojlantirish vazirligi tomonidan 4 universal, 8 street workout va 4 workout maydonlari qurilib, yoshlar ixtiyoriga topshirildi. Nigora Imomqulova, Xo'jakeldi Safarov, Sirdaryo yoshlar.